2024 yil eng ko'p sotilgan modellarimizdan biri Panda modeli. Bugun Namanganga olib kelib, o'rnatib berdik. Bizda vodiy bo'ylab установка xizmatlari mavjud. Boshqa viloyatlarga упаковка holatida yetkazib beramiz. Ko'ryapsizlar, komplektiga ikkita tumbasi, спальный si, matrasi, oyoq tomonidagi diskalari, matrasi ikki tomonlama ortoped matras bo'ladi. Qolgan narsalar bilan video davomida tanishtirib o'taman. Komplektimizni shkafi kupe variantda bo'lib, tomlarga juda chiroyli tushadi. Joyni ham kam egallaydi. Ichlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bu tomoni ayollar uchun to'ni kiyiladigan. O'rtasi полный polka, o'rta seyf. Bu tomondan kiyimlar. Trimosi. Trimosini ham atrofida полный подсветка si bor. To'kka saylanadi yonida. Ikkita g'aladon, ikkita eshigi bor. Kimga shu modellardan kerak bo'ladigan bo'lsa, past.